Hurmatli obunachilar, mana bugun radiator urushi yangi 25 keldi. Mana tashqari ko'rinishidan чёткий, lekin hozir ichini ochuvdik. Mana shu ahvol. Akalar, iloji boricha mana bahordan chiqib teradi puvaylari, paxtalari uchgan. Shundan to'lib qolib akamizni radiator suvi qaynagan. Mana ustidan qaraganda чёткий, ichiga ochganimizda shu ahvol chiqdi. Mana kelaverasizlar akalar. Yuvdirgani. Qayda bo'lsalar ham yuvdirib olinglar. Mana akalar, 25 yili yangi. Mokiya mokoni yuvgan olib keldi. Akalar, erinmasdan yuvib olinglar. Mana shu ahvolni ko'rdinglar. Endi ketdik, qisqa-qisqa qilib yuvish jarayonlarini ko'rsatib beramiz. Bo'ldi akalar, bu tumanlik, keyin shunday narsalarki, shularni bekitish eslardan chiqmasin, datchik, avtomatik to'xtagan holatda datchik va generator va bularni bekitish eslardan chiqmasin, ertaga yuvayotganlarda, keyin yuvgandan keyin sizlarga muammo tug'dirishi mumkin. Пена, ximikatli пена, sefollik. Radiator yuvishda bu tizig'iga qaraladi. Bu shunday holatda turgan bo'lsa, mana guli, mana rigzak holatda, buniki esa bunday holatda. Uniki yonbosh, buniki shu holatda rigzak. Endi shuni biz faqat shunaqasiga qilamiz. Tushiramiz faqat. Agar bunaqasiga qilsak, radiatorni o'ldirib qo'yishimiz mumkin. Bunaqa qilib, mana bu yerda ezilib qolgan. Shu o'ldirib qo'yishimiz mumkin. Astagina radiatorga qattiq qilmasdan va yumshoqqina yuvib olamiz. Radiator tekis qilamiz. Yuvdik. Mana ko'ryapsizlarmi? Top-toza bo'ldi. Yana erinmasdan yo yuvib olinglar, yo yuvdiringlar. Moskvada bo'lsanglar, kelsanglar, o'zimiz chiroyli qilib yuvib beramiz. Obuna bo'lganlarga скидка beramiz. Bitta moykaxonamiz faqat radiator uchun emas, va boshqa kuzov, motor ходовой uchun mana ustaxonamiz ham bor. Hammasi elektrik ходовой, hammamiz bor akalar. Va ustaxona malyar, motorchilar uchun nomer qo'ygizaman. Va radiator va yuvish uchun WhatsApp nomer qo'ygizaman akalar. Mana WhatsAppga yozamiz faqat. Yig'yapmiz. Mana moyka qilib bo'ldik. Xudo xohlasa endi manfaat qilib joylab beramiz akamiznikini. Konditsionerlar чёткий, radiatorlar tekshirdik va qizish yo'qoldi. Shu suv qaynash yo'qoldi. Yana akalar, kelaverasizlar, yuvib berdik. Faqat bugun radiatorga o'zi. Hatto motoringiz bo'lsa ham motoringizni ham beraveramiz. Шумка, ximikatlarni ham qilib beraveramiz akalar. Mana ustaxonamiz.